Mana ketdi Toshkentdan Moskvaga. Yaxshi yetib olishsan xudo xolasa. Mana keyingi reyslarimiz. Mana shunaqa qilib o'tiribmiz mana. Keyingi reyslarimiz ham 7 7dan keyin chiqadigan reyslarimiz xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar o'rtoqlar. Ismim Jobir mani. Mana shu avtobuslarni polni regirovka qiladigan odamman. Menga telefon qilsalaringiz arzonroq ketasizlar. Yaxshi joylardan egallaysizlar. Telefon qilib kelaverasizlar. Mana shunda chiroyli oppoq avtobuslarda ketasizlar inshaalloh. Toshkent Moskva, Toshkent Krasnodar, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Novosibirsk, Toshkent Kazan, Toshkent Ufa, Toshkent Yekaterinburg, Toshkent Chelyabinsk. Polni mana shunaqa katta shaharlarda xudo xohlasa toshaymiz insonlar. Telefon qilaverasizlar. Mana Moskvadagi reysimiz ketyapti hozir xudo xohlasa.